Assalomu alaykum, sizlar bilan men yana NVS, do'stlar. Xo'sh, jigarlar, bugungi rolikimizda sizlar bilan birgalikda Ekranda degan o'yinda o'ynaymiz, do'stlar. Bu o'yin haqida qisqacha ma'lumot: dengizda biz har qanday mayoqlarni o'chirishimiz kerak ekan, tepaga chiqsak bo'lar ekan. Sekin past, yo'q, sekin pastga tushib, akalar, mayoqlarni o'chirib chiqishga harakat qilamiz, akalar. Bunda nima desam bo'ladi, scammer beradimi, bermaydimi, ochig'ini bilmadim to'g'risi. Lekin uvda mayoqlarni o'chirishimiz shart ekan. Bo'lmasam aylanib. Xo'p, chiqamiz. Ketdik. Haligi bo'lmaydi tomosha. Xo'p, ketdik, akalar. Hop, to'g'ay ketaverdik, akalar. Ya'ni ko'kka boraylik, ko'kka boramiz. Чё-то qizili bilan yashil ketmayapti meni ko'nglimga, akalar. Qizil bilan yashil, sarig'am bor. Nima, eng kattasimi yo eng опасный simi? Lekin qizil опасный bo'lib kelganda doim. Endi to'yga tosh, ha, buni uzun ikkinchi. Mana bochkalar ekan. Menimcha, akalar, bu yerda kema qulagan bo'lishi mumkin. Hop, yana bochkalar, yana bochkalar. Дальше ketaveramiz. Hop. Aytgancha, bu bochkani sinda olmaydimi, sinda olmaydimi bizni kemamiz? Eng qizig'ida, bunaqa hayot kelganiga o'zimga qo'l qo'yib ketyapman. Yo'q. Qitiqlaganda ham bo'lmadi shekilli bizani bochkani. Так. You want to make a game, but coding Ketdik. Nima bo'ldi? Ha, reklamenga uray. Bo'ldi, akalar, mana. Bu ochiq reklamani ham berib ezvamadi, akalar. Так, ko'kka qarab ketdik, дальше ketyapmiz. To'xtamaymiz, akalar. Ketdik, ketdik, ketdik. Nima, bundan tez bo'lmaydi shekilli, akalar. U tez bo'lishi nima ey? Akalar, qo'yaman. Skeletlar haligi yo'qkina. Misol uchun, akulani suvaklari suv ostiga suvni yuzasiga chiqib qolgan. Shunaqalar yo'qmi? Qiziqib bunday qilib ko'rasiga, akalar. Ha, reklamangga uray. Так, jo'rab bo'ldi. Endi ketdik. Ha, bu tosh ekan bu. Ko'k yonib turibdi, akalar, borib ko'rish kerak. Tekindan bo'lgandan keyin. Tekin bo'lsa toshni yut deydi-ku. Da, ishqilib bu bitta mayoq oddiyrog'i bo'lsin-da. Bu oddiy chekasin demanglar menga. O'zi suv, voy onang nimaga. G'or ekan, g'or. Katta g'or ekan, akalar. Katta. Kema kelsa bo'ladi dedi-yu, mana shu yerda, akalar, yana kema kelsa bo'ladi. Katta g'or. Onasini emsin. Mana Instagramdagi gifdagi kema, poyezd. Buzi kirib ketadi-yu. Buzi kirib ketgan ekan, mana biz kirib ketyapmiz, ketdik. Bu teshilgan ham ajoyib teshilgan ekan. G'orda aytyapman, akalar. Xo'p, ketyapmiz. Ну, akalar, bu o'yin tinchligi bilan ham fon beryapti. G'alati bo'lyapti ochig'i. Voy. Ketyapmiz дальше. Дальше ketgan yaxshi, akalar. Bunaqa to'xtab o'qimasdan, to'xtamasdan ketishga tekis yo'l qilmaganiga onasini yuzi, mayli. Hop, mana nima u? Voy. Nima bu, aynaga o'xshatib qo'yishgan mayitini? Bittami, ikkita ekan. Ебать. Bu yerda kimdir yashaganmikin, akalar? Nima deysizlar, kimdir yashagan bo'lishi mumkinmi bu yerda? Omili yashagan bo'lishi mumkin. Haqiqatdan ham. Xo'p, kirib ketyapmiz дальше. Дальше kiramiz. To'xtamaymiz, onasini emsin. To'xtaganda bo'lsinsin. Ha. Так, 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 ketdik, ketdik. Akalar, kemada bo'lsa cho'chib, voy. Tugasan demanglar menga, akalar. Tugasan demanglar menga. Yo'q. Так, endi chapgachi, chapga borku, chapgachi. Ha, mana ular bor. Demak, o'ngga. Дальше. Tezda borib kelsak yaxshida, tezda o'chirib, tezroq suvga qaytamiz. Qanday u suvga qaytyapman deyishim mumkin. Bu yoqda suv o'ng tomonda-chi. Hop, chapga, o'ngga. Yo'q. Va, maydaligini qilar ekanda, aynanglar. Xullas, aynanglar deb qo'yaveramiz. Yana qanaqa fikrlar bor? Kommentga yozib qo'yasizlar, yozgili kelib qolsa, akalar. Endi suv tagidan bittasi "Ba" deb chiqmasa, bilmadim endi, akalar. Так. Так, o'ng chap, o'ng chap, o'ng. Ketdik. Tez tez yo'q, uni bossa nima bo'ladi? Yomon bo'ladi, a. Injig'idan bo'ladi, akalar. Injig'ini injig'i bo'lib, a. Yomonidan bo'lsa yaxshida, akalar. Reklamangga uray. Xo'sh, akalar. Ilon izi bo'ylab jin ursin deymiz, akalar. Ketsam nima bo'ladi, akalar? Tushib ketgan bo'laman. Boshqa nimayam bo'lasdim. Endi sekin tushib ketma. Tushib ketma, nima bo'lsa ham tushib ketma sen, yigitcha. Sen o'lsang, men ham o'laman. Bittasi kelmay bo'lsa, lekin yomon ketamiz. Sen ham, men ham. Sen batul uyingga qochib ketasan, qanday kelgan bo'lsang ham. Xo'p. Xo'p, mana yoqqa boramiz. Nima bu, scammer o'zi bo'ldi hozir. Og'zini ko'tarib olay. Так. U yaxshi. To'g'ridagi nima, akalar? To'g'ridagi nima, yaqinlashtir. Bu g'ijak. G'ijak qayerni ko'tardi? Ustimizga tosh tashlab olmaydimi ish qilib? Так. Bos. Xo'p, bos. Bo'ldi. Endi yuguramiz. Yugur. Yugur. Xo'sh, yugur, Rainboy. Rainboy, yugur. Yaxshilab. Tezlash, jin o'zim. Так. Bu yerdan tushib yurmaslik. Endi bu yerda опасный bo'lib qoldi. Yo'q, hech narsa. Nimanidir ovozi keldida menga, akalar. Xuddi meni o'yinda kimdir kuzatayotgandaqa bo'lyapti. Nima qilishingizni oldindan meni kuzatib turadi-yu, ana shunaqa bo'lyapti, akalar, menda. Bu kuzatyaptimi, akalar, ey? Bitta narsani ko'rmagan bo'lsam, chatga yozib olinglar. Hech narsani ko'rib o'tkazib olmadimmi men? O'tkazib olgan bo'lsam, oxiri o'tkazib olibsiz, uka, unaqa bunaqa deb yozib olinglar, ey. Так. Ketaveramiz endi. Дальше ketamiz. Так. To'g'ri yana yo'li. Ketdik. Ovoziga ishqiboz bo'ldim. Ovoziga ishqiboz bo'ldim. Так. Suv yana. Ha, reklamang yo'q. Suv. Так. Oddiy narsa. Так, borish kerak. Suvga borgandan quruqlikda borgan yaxshi. O'zi suv ham, quruqlik ham zaybali endi. Bamda, akalar. Bu boyagiga kelgan joyimiz akalar. Дальше ketish kerak unda. Дальше ketish kerak. Ha, demak, boyagi g'ichakni tushirganimiz boyagini ko'taribdi-da. Ha, nima bo'lmasa. Suvdan tez o'tish kerak. Tovush tezligida o'tmasak bo'lmaydi, akalar. Travma olamiz. Lekin va deb bittasi bunday qilib baliqcha ham bunday suzib o'tib ketsa, qo'rqib ketsam kerak. Так. Shu bu yerda aynanglar. Ha, bu tushunarli. Hech yo'q ayam bu yerda. O'tmishanlik. Yugurish kerak. Bu yoqdan keldik, bu yoqqa. Ketdik, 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 ketdik. Endi так, ketdik, ketdik. Hamma yoqda ana. Bu yoqda boyagi ko'k narsa, demak. Boya nimaga yonmadi biz ko'rganimizda, akalar? Yonishi kerak edi-yu suvda. Tushamiz. Nima edi? Tezlashtirishni bosamiz hozir. Keyin bu cho'kib ketmaykan, akalar, bu chuqur bo'lsa ham. Bizani personajimiz suzishga moslashgan ekan, o'chirdik ko'kini. Endi ko'ki eng oson edi. Nimaga desanglar, bu yerda sariq, qizil, yashil to'g'ri shekilli, adashmasam, akalar, o'ngga. Ha, bu yerda kemamiz turibdi. Bu yerdan ketish kerak, akalar. Takasi ketish kerak ekan, onasi esa. Так, orqaga buril, tez tez ketdik. Так, orqaga, to'g'riga, yonboshga. E, uni nima bunda reglament yo'q. Ketdik. Hozir так. Yo'q. Onasini bos. Bosmaydi, tezroq eshitmoqchi edim akalar. Так, mana. Yetimam pollik. Ikkita ko'zga o'xshab qolibdi. Ha. Teshigi bilan. Ichilardagi aytmoqchi bo'lgan gaplarni aytib qo'ydimmi? Так. Ichkariga ketuvchimiz ekan shunda. Endi o'ngga, chapga. Boshqa yo'l ham yo'q, akalar. Nimalar deyapsizlar? Boshqa yo'l yo'q. Так. U ana qizil yonib turibdi. Ashlikka boraylik akalar. Chiqib olaylik, gaplashamiz. Chiqaylik tez-tez. Uni tepadan akula yo bitta baliq tashlab olsam qo'rqib ketsam kerak. Katta xoma ham bor hozir. Hech bir xomamiz yo'q. Bitta to'pponcha bo'lganda ham yetardi. Любой kerak. Ana nima? Qo'yibdi, ko'rdinglarmi? Keldi hozir. Yomon ekan. Ashikka boraman. Qiziliga ham, sarig'iga ham menga вообще farqi yo'q. Bitta qiziqarli savol. Nimaga mayxonada o'chyapmiz? O'yinni qonunida o'chish kerak. O'chirmasdan to'g'rigani yaxshi emasmi? Kechasi tushsa yaqib chiqasan demasa bo'ldi, o'yin tugatganimizda. O'yin tugatganimizdan keyin yaqib chiqasan hammasini deb bosib kiyizib qolamiz akalar. Xo'p, bu ko'zga o'xshab oddiy tosh ekan, yashin deb keldimmi akalar? Xo'p, akalar, menimcha bugun yetadi videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Reklamaga sal xayrlashib. Xo'p, yashil qanida? Ha, bo'ldi. Keyingi safar ana yashiliga boramiz akalar. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Hammaga.